Ketaman uyimizga, ketaman. Nimaga keldim men Moskvaga? Men naroqroq borig'ay. Yuraklarim. Ham meni qilgan otam. Kayfini qilmaganda men bo'lmaganimda mana kunim ayna. Bunaqdan ko'rsating. Xotinlar benimle dam alayversa bo'ladi bargandan keyin. Выходной. Ana kunimiz kunimizga sigayin. Kunimizga sigayin. Buni tovuq ayna tovuq. Sasib yotir. Sasib yotir yuraklarimni oldi. Anvar g'alazi qursin yeginchi kelmayman. Bu xotinlar noto'g'ri duo bergan mavko'g'arlar. Anvarxonaga borib jat deb. Kelganimdan beri 1 gram ichganim yo'q, men qaytaman. Nimaga meni bo'ldi? Nimaga meni bo'ldilaring ey? Xudojon yer bersin Azar shohdan. Azar shohdan yer bersin, qaysi qilaman? Bo'ynim og'ridi. Bo'ldi, bo'ldi.